Qancha vaqt bir-birimizga telefon qilishga kuch topolmadik. Oradan oylar o'tdi. Va telefon qilding. Yomg'ir yog'gan kuni. Alo. Salom. Yaxshimisiz? Yaxshiman, o'zingchi? Men ham yaxshi. Bugun yana yomg'ir yog'yapti. Bilasizmi? Sizni juda sog'indim. Yomg'ir. Yomg'irning ovozi bizni shirin xotiralarimizni, yomg'irda o'tgan uchrashuvlarimizni eslatadi. Esimda. Birdan yomg'ir yog'gani. Bizga yoqardi yomg'ir. O'z olimdan ketmaydi. Bilinmaydi ko'zingdagi nam. Senda men yo'q. Menga sensan kam. Kelmasliging bilib tursam ham kutayapman. Yomg'ir ostida. Har yomg'ir yog'gan payt har qanday holatimizda ham, hattoki bir-birimizni ko'nglimizni og'ritib qo'ygan payt bo'lsa ham, yomg'ir yog'gan kuni telefon qilardik. Chunki yomg'ir bilan bog'liq ko'p xotiralarimiz bor. Aynan yomg'ir bizni qaytishimizga va janjallarga ko'z yumib yana birga bo'lishimizga sabab bo'lardi. Go'yoki yomg'ir bir-birimizni sog'inchimizni yetkazib turgandek. Sog'inch. Eng mushkul va yengi bo'lmaydigan, qalbingni tilka pora qiladigan tuyg'u ekan. Agar sevgan insoningni yo'qotsang, uni ko'rging kelarkan. Kechalari uyquda, hatto tushingda ham uni sog'inasan. Va birga o'tkazgan damlaringni yana qaytib kelishini istaysan kishi. Biz oldinlari hatto bir soat ham gaplashmasak bo'lmasdi. A hozirchi, oylar o'tdi. Telefon qilgan kuni adashdim. Men ahmoq sog'ingan deya javob berdim. Va avvalgi ohangda gaplashdim. Xuddi hech narsa bo'lmagandek. Yaxshi. Nima yaxshi? Siz sog'inmadingizmi? Kim sog'inmadim dedi. Doim shunaqasiz. O'zi hammasiga siz aybdor edingiz. O'sha kungi janjallarimizda sen aybing bo'lsa ham, hammasiga ko'z yumib, tinchlikda charchaganimni va yana avvalgidek gaplashishimizni so'radim. Va yana uni mayish gaplariga, ko'z yoshlariga aldandim. Shuncha vaqt o'tdi, lekin hali ham ayblashlari va ishonchsiz gaplari tugamagan ekan. Charchadim. Yana eski odatlarini boshladi. Ishonchsiz gaplar va yo'q joydan janjallar bizni ayirganligini bilsang ham. Yurak qurg'ur, hech ham bu sog'inchga bardosh bera olmaydi. Sababi siz bilan o'tkazgan har bir kunim, urushlarim hech ham hayolimdan ketmaydi. Sog'inch bechora yurakni tirnab adoyi tamom qiladi. Shu kunlarda yuragimda qattiq og'riq paydo bo'lyapti. Ayriliq azobi meni yemirib yuboradi shekilli. Siz bilan bo'lmay, urushib yoki ayrilib ketaman deb o'ylamagandim. Sizni hech ham unuta olmayman. Mening bu xudbinligim kechirishga noloyiq. Siz bilan gaplashmagan, urushgan kunlarim tush bo'lishini istardim. Ammo tush emas. Hammasini boshdan boshlashimiz mumkin edi. Lekin sen shularni bilsang ham, baribir ayblashlaring to'xtamadi. Sababi yuragingdan o'chirganding. Inkor qilarding. Lekin buni sezish qiyin emas edi. Senga sevgimizdan ham ustun edi. Kim aybsiz? Yoki aybdorligini isbotlash. Men taslim bo'lardim. Chunki yo'qotishdan qo'rqardim. Lekin senda bunday tushunchalar begona edi. Va hamon arzimagan sabab va yolg'onlar ayblar bilan sevgimizni ko'mishda davom etarding. O'zgaribsan. Mensilikda ko'p darajalarga erishibsan. Do'st yoki aka yaxshi emasmi deysan? Tushun. O'rtada qancha vaqt, qancha ishlar o'tdi. Sevgi bo'lgan joyda do'stlik yoki aka singillik bo'lmasdi. Qiziq. Boshida shunchaki ish bo'yicha hamkor edik. Keyin do'stlik va yaqinlik paydo bo'ldi. Keyin esa bular sevgiga aylandi. Shu paytgacha
ayriliq mavzusida juda ko'plab audiolar chiqardik. O'ylab ko'rdingizmi? Nega baxt haqida chiqarishga ulgurmadik? Yoki peshonamizga ayrilish bitilgani uchunmikan? Qani edi, o'sha paytlar yana qaytganida, o'sha onlarni juda ham sog'indim. Yurak qurg'urga hech ham gap kirmas ekanda. Sizni unuta olmayapman. Yuragim yig'layverib ado yo'q tamom bo'ldi. Siz bilan so'nggi marta gaplashganimda yuragim dukkillab urib turardi. Eh, yana o'sha vaqtlar qaytib kelganida edi. Balki hammasi boshqacha bo'lardi. Lola derdim, men sendami? Meni ortiq bunday chaqirmang. Bo'ldi. Hammasi jonimga tegdi. Ayblashdan charchamading. Shu sababli ham meni yo'qotding. Ha. Ayblashdan to'xtamadim. Mana shu xudbinligim sababli ham sizni yo'qotdim. Lekin bilasizmi? Sizga qanday aytishni bilmayapman. Endi buni ahamiyati yo'q. Men unashtirildim. Yaqinda to'yim. Boshqa sizni bezovta qilmayman. Chunki bu yog'iga bir-birimizga begonamiz. Baxtli bo'ling. Yomg'ir. Sen bilan yomg'irli kundagi barcha xotiralarni olib keladi. Bugun esa seni va ko'nikib o'tgan azoblarimni qaytadan eslashga majbur qildi. Yomg'ir yog'gan kun. Sog'inch bilan o'tardik ikkimizda. Endi hammasi tugadi. Barcha sabablar o'rinsiz. Hatto endi yomg'ir ham. Shunchaki yomg'irdek o'tadi bundan keyin.